Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas, chin san'at til millat tanlamas. Sahnalar gardini o'pganlar, san'atdan baxtini topganlar. Sahnalar gardini o'pganlar, san'atdan baxtini topganlar. Aylanar charxpalak yil zamon, o'ttilar ustozlar xush zabon. Aylanar charxpalak yil zamon, o'ttilar ustozlar xush zabon. Shogirdlar ko'ksida faxr shon, guvoh bo'l tabarruk maskanlar. Sahnadan baxtini topganlar, guvoh shul tabarruk maskanlar. Sahnadan baxtini topganlar. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, davr o'tib ketaverar ekan. Umr oqar daryo deydi. O'sha 80-yildan boshlab bu yog'iga hozir men o'zimni bosib o'tgan yo'limga nazar tashlaydigan bo'lsa, ana 45 yil shu talabalik kezlarimda. Pedagogik faoliyatimga 45 yil bo'lgan bo'lsa, demak talabaligim 48 yil. 77-yil kirganmiz o'qish. Demak, yarim asrga yaqinlashib qoldi. Bunda har bitta shaxs u sozanda bo'ladimi, u hofiz bo'ladimi, u pedagog bo'ladimi, u rahbar bo'ladimi, bosib o'tgan yo'liga nazar tashlaydi. Va ana shu bosib o'tgan yo'lidagi mashaqqat, shu mehnatni rohati, qolaversa o'zini dilidagi bo'lgan niyatlarini qay darajada amalga oshganligini sarhisob qiladi. Men shogirdlarim eng kattasi Abdurahim Muhamedov. O'sha hali ta'kidlab o'tdim-ku, 80-yillardan pedagogik faoliyatim boshlangan bo'lsa, men o'zim 4-kursda o'qirdim. Bular 1-kursga kirishgan. Abdurahim Muhamedov, Baxtiyor Po'latov, keyin Safarboy Olloyorov, Xorazmlik yigit. Mana demak 80-yildan boshlab o'sha pedagogik faoliyatim boshlangan bo'lsa, juda ko'plab rubobchi sozandalar, utchi sozandalar bitirdi, mashq qilib keldi. U nimada? Mana shu bo'g'inlar qotib qolmasligi kerak. Doim harakatda bo'lish kerak. Hali sportchilar har kun shug'ullanadi-yu. Bu ham ishonch degan so'z bor. To'g'rimi? Mana masalan, o'sha 1980-yilda men talabaligimga qaramasdan ustozlarim Fayzulla Karamatov, Otanazar Matyoqub, Sulaymon Taqalov, bu yoqda Turg'un Alimatov, bular katta ishonch bildirishgan. Ki mana shu yigitdan pedagog chiqadi deydigan. Sababiki men doim ularni suhbatga chorlashga harakat qilardim, so'rayverardim, savol berardim. Men bu nima bo'ladi, bu nima bo'ladi. Endi nazariy tomonda menga saboq bergan eng zabardast musiqashunos olimlarimizdan san'atshunoslik fanlari doktori Ishoq Rajabiy. Men Ishoq akadan umrimning oxirigacha qarzdorman, minnatdorman desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bizni ilk bor o'sha maqom nazariyasini o'rganishimizda poydevor bo'lgan ustozlarimizdan. Sahnadan baxtini topganlar,